Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Bog'ot bog'bon muxlislari. Yine Xazaviz tumanidamiz. Xonadonga keldik usta bog'ni. Yine Azim akam şöyle bir ne tushuntirib turibdi Anvar bog'bon bilan. Yo'q, aprelning oxirlarida. Aprel oxirlari. Endi o'suvini qarab axir. Yana buni 4 litr qilib yuboramiz. Keyingi yil kesmay ham o'stirish mumkin, o'zini rivojlantirib, yo bo'lmasa bir xil yuqori balandlikda kesib, har biridan shox chiqarib, buni yiriklashtiramiz. Bo'lmasa tez hosil o'tirib biz o'sishdan to'xtab qoladi. Buni bu narsa. yiriklashtiramizda, keyin ulardan chiqqan shoxlar yana 2-3 shox chiqadi. Shularni olib ketamiz. Lider usulda bo'lsa, bularga kesmaymizda, shuni o'stiraveramiz. Pastdan meva shoxchalar chiqib paydo bo'ladi. Men uyimda shundaydan kesmay 5 litr qilib qo'yibman. Hozir 2,5 metrga bordi. Bir ham kesmadim. Shuni o'zini 2,5 olib chiqdim. Hosilini olib turdingizmi uni? Pastdan meva shoxlar chiqardim. Kerбовка qilasan. Yo'q, shu hosilini olib turgansiz, значит. Yo'q, bu yil hosil berdi yani. Uchinchi yil berdi. Pastdagi meva shoxini olib tashlashmi? Mani 2 Pastda yilliklari hech narsa hosil o'tirib qo'ymadim. ketdi ko'pisi. Hech narsa qo'ymadim. Shu shoxni o'stiraverdim. Qirqmadim umuman. Kerбовка qilib chiqdim. Hamma yeridan. Meva shoxlar chiqarib tashladim. Hamma har birimda 20 ga yaqin meva shox bor. Qaynadi o'zidan. Lekin naqd bu daraxtni o'sish tezligini ham hisobga olish kerak. Biyiga sapilgan bo'lsa, 4 litr qilsang, u yuqoriga olib chiqish qiyin. Azimboy shu hozir shu o'sariga turibdi. O'sarini sal olib bersa shu. Bunimi? Maqsad. Tiyinini beradi shu. Bunga bir Yo'q, nafas bari bu oldi. tiyna berib o'zi bu bir yillik bu. Bu shaftoli bir yillikda hosil beradi. Nak olmalar bir yillikda hosil bermaydi hozir. Bundan biza meva shox chiqarishimiz uchun buning o'zi 2-3 yosh bo'lishi kerak. Hozir buni olishdan maqsad nima? Maqsad bo'lishi kerak. Yuzimning uchini oldingiz, ha? Nima maqsad? Maqsad bo'lishi kerak. Hosil o'tirish kerak. Buni axir go'da olsa, Mana yoki bo'lmasa qara. buni shakllantirish kerak. Mana. Mana ana shu shox mana. Qarang, ko'rdingizmi? Kesilmagan. Bu meva hisob emas lan bu, har xato. Buniki meva. Buni qaynaydi bu. Mana qaranglar. Mana shu shoxning tarixini ko'ringlar. Keldi, kesildi. Ha? Mana kesildi, mana shox. Keyin keldi, kesildi. Lekin bu yoqda kesish yo'q. Mana bu yerdan kesilganda zo'rg'a bir chiqardi ikkini, soyada qolib ketdi. Chunki bu soya berib turibdi. Bu yerdan kesish kerak edi shu yerlardan. Yana chiqarishi mumkin edi. Kesilmagan, bu yoqqa ketdi. Mana. Bu yerda hech narsa yo'q. Sallanib Mana shuni чёткий zo'r chiqadi shu. Mana shu to'rt shaxtni olib ketsangiz, yo'q. Vazasimon qilib, bunday qilib olsangiz, bu odam kesasiz shoxlatib, bunday bunday qilib ketishi mumkin. Lider bo'lsa, 4 lider ketadi. Bu yerlardan кербовка qilasizda. Hammasida harakat qilish kerak bo'ladi. Kesib shoxlatsangiz ham bo'ladi, kesmay olib chiqsangiz ham bo'ladi shuni. Men kesmadim. Rasmini tashiyman gruppaga. Bundan Bunda baribir shuni olasiz. Bunda hozir bizlar taklif etib turibmiz, buni olib Anvar aytadi, to'rttisini qo'yamiz. To'rttisini qo'ysam bo'laveradi. Gap yo'q, to'rt. Bunda to'rtov bo'lib turibdi. Men endi to'rtov qo'yish tarafdori emasman. Uchov bo'ladi. Chunki yaqin bu atroflar. To'rt bo'lsa-da bo'ladi mana to'rtov. Ana shu to'rttisi qoladi. Ortasına yani ne koyuş gerek? Ha, bir narsa qo'yasiz. Bu Buları oz yo'q. bir-birine yaqinligini hisobini olib Azimboy aka aytganda lider shoxga tayyorlash kerak bularni. Shoxlatmay o'zida ne ishlash kerak. Bir yerden şaha varады, baharda atlaşalım bunu. Yana bir usuli buni olib tashlaysiz, uchini o'stirasiz. Endigi yil 50-60 soat bir xil tepalikda ko'rasizda kesasiz. Keyin bu yoqdan shox shovuldab ketadi, bu yoqdan meva shoxlar chiqadi. Mittiki shuni qo'yib kesasiz. Yonboshdan yana urib yeyadi nisbatan. Azimboy aka hozir qilsa bo'lmaymi shuni? Bu biyilgi daraxt, ha? Bu bultur yan verdi. Ko'chirdingiz bu yoqqa. Geçirdim. 1, 2, 3 yili kesaverasiz, qo'rqmang. Buni hozir kessin. Hozir qilsa bo'lmaymi shuni kesishmani? Ishimiz ketdi. Shoxalatish maqsadida. Shoxlatish shart emas. Shu narsani yo'qotmasangiz yomon qaynaydi ana shu. Buni Anvar hozir buni biz hozir shoxlatishdan Shoxini ko'paytirsak ko'proq hozir o'ssin bu. Tomir tashlash kerak. O'ssin, bahorda kesamiz. Bevur damar yomon qarab. Zoya bo'ladi bu bahorda. Hozir shu kesib tashlagansiz, hozir kessangiz bahorda chiqargan hozir chiqadi shuni. Siz bahorda chiqarasiz, to'g'rimi boshda? Yaxshi. Hozir chiqarsangiz bir yil oldilanadi-da. Bir yillik qarang. Ayting. Bir yillik shaxdan yana shax chiqaradimi? Chiqaradi, Chiqaradi. Chiqarmaydi emas. chiqaradi. Hosil berishine qanday ta'siri bor uni? Mana hozir mana. Yaxshi. Bu bir yosh. Bu bir yosh kichkina. Endi hammasi bir yosh bo'lsa meva qanday bo'ladi? Bunday bo'lsa qanday bo'ladi? Farqi. Biz sayrada Men aytdim hozir buni qarang. Buni dedim, kiymaymiz dedim. 40 may 3 metrga chiqarsa bo'ladi. Shuni. Hammasi Bu yerlardan yan shax chiqaramiz. Lekin bu bir yillik shax. Hozir ana qirqamiz. Deb. Bir yillik shax bu yerdan yan shax, yuya shax chiqarishi qanday bo'ladi? Zo'r bo'lib chiqami? Menimcha zo'r bo'lib chiqmaydi. Kichkinagina mana bunday narsalar paydo bo'ladi. Vaqt bor hisoblanib chiqadi. Yo'q, mana bunday narsalar paydo bo'ladi. Meva shoxasi ham paydo bo'ladi, lekin o'suvchi ham beradi ustundan. Meva shax menimcha men qilib ko'rdim, meva shax yaxshi bermaydi. Ko'ring. Bahardan bahar.